Narsani ko'rsataman. Bosh aylangan odam buni olgisi kelibdi degani. Одеял larimiz. Bular hammasi 2 kishilik 235 mingdan распродажа qilingan. Ha, bular o'zini o'sha mana bunaqa коробка si kelmagan, коробка kelmagan. Keyin bundan tashqari, hop, yostiq jildi наличка si kelmagan. O'shani hisobiga hozir mana aksiya qilib hammasini atigi 235 ming so'mdan Qo'qon filialidan chiqarilyapti va Qo'qon filialiga kelish удобный bo'lmaganlarga доставка qilib chiqaramiz va undan tashqari наличие da Andijon filialida va Jizzax filialimizda bor. Atiga 235 mingdan 2 kishilik 2 qavatlamalik mana bunaqa корейский одеял larimizni bemalol xarid qilishlari mumkin. Charchamanglar, yaxshilar, bemalol kimgadir nechtadir kerak bo'lsa, bir og'iz alyo bilan biz доставка qilib chiqaramiz. Aytgancha, bular hammasi o'ziga bepul sumka qo'shib beramiz. Mana bunaqa sumkalardan ham bosib qo'yibmiz. Hammasiga бесплатный sumka qo'shib beramiz. Mana bitta turishini qaranglar. Judayam chiroyli narxlarda, judayam количество, объем da kimgadir nechtadir kerak bo'lsa, tirs tirs.